O'zbegim mehnatkash xalq. Erta tongdan hamma kasboriga qarab yo'roladi. Eng barvaqt kim ish joyida bo'ladi. Albatta, novvoyxonalar va somsaxonalar eng barvaqt ish boshlaydigan makonlar. Hattoki tuni bilan yopilmasdan ishlaydigan mana shunday manzilgohlar bor. Bulardan biri Ixlos somsa. O'zi ham tandir somsa qilishni sindirib qo'yishadi. Bu somsaxona shundoq kelisiga kirib kelganingizda, masjidning ro'parasida joylashgan bo'lsa, ish rejimi 24/7 tunu kun xalqqa xizmat qilib kelishadi. Somsalarni aytmaysizmi? Assortiment juda ham ko'p. Katta go'sht, kichkina go'sht, tovuqli, kartoshkali, dumbali, miks somsalari ham bor. Kartoshka va go'sht aralashgan. Belli quvvatini oshiradigan, og'izga solishingiz bilan erib ketadigan qazli somsalari ham bor. Somsaxonani xaridorlari ko'p. Somsa hammaga yetadimi? Albatta yetadi. Sababi tunu kun tandir o'chmaydi. Somsa yangi tandirdan chiqadi va xaridorlarga taqdim etiladi. Somsani joyiga kelib yeyish juda ham qulay. Toza havoda, yo'l yuzida, salqingina, shabada bo'lib turadigan joylarni aynan mijozlar uchun tayyorlab qo'yishgan. Yoki shovqinsiz, tinch joy kerak bo'lsa, bunaqasi ham bor. Salqingina xona, hamma sharoitlari bor, xizmatingizga tayyor. Aytgancha, bu somsaxonani dastlabki xizmati ham bor. Somsaxona ko'rinishidan jaydari bo'lishiga qaramasdan, haqiqatdan ham tandir somsani sindirib qo'yishadi.